Dekonchilik. Nakka 1200 dedim ki 1200-1300 de atrafıda. Salamu aleyküm aziz obunatçılar, aziz vatandaşlar. Bu kısım yok dağılası TİKO'lardan, Qo'qon maşina bozoridan 4 avgust günü chiroyli qilib video qilib tayyorladik. Videoda o'tkazyormaysizlar, variantlar ham bor dağılası arzon narxlarda. Naqd pullaring bo'lsa arzon narxlarda TİKO'lar ham bor. TİKO'dan 2 kısım olamiz dağılası. TİKO, Matiz, Spark, her kıl kılıp, hemen maşinadan kılıp, video kılıp, tayyarlaşık hareket kılıp. Kim gibi videoları görüşünce. Sağ olun. Dostlar, 2003 yılda işlep çıkarılıyor bana, görüp durursunlar. Qo'qon maşina bozoridan, maloşni rengde. TİKO'yumuz, o sizler geçir, öyle kılıp, abzorunu kılamız. Daha olası, bunun. Balon kovalatları. Kraskeleri kanaka. Bora, strasni joyi yok mu? Hali, kaltegi yok mu? Bütün maşina? Boldu. Boldu arkada bütün dişti. Hop motorları yakışı. Akimlattır, kovlattı. Ben oradan görsettik. Boldu ötem. Boldu. Hop işi kovlattı. İçlerim ana, milli oğlum çikollar, barbar. Karobka 4 tali, 5 talik. Yaşırın telefonu. 5 talik mi ki karobka? 4 talik. 4 talik. 350 mi yürüyen metaforlar. Yenge de türüp daha olası. İçleri çokları hem yakışı yok. Yoruluyen çoğu görünmedi. Yakışı. Xo'p, zapaskalar turibdi, yaxshi holatda, choklari. Necha pul aka buning narxi? 2.5. 2.5 ming kami bor. Bo'ldi, bir orqasini yopib ko'rsatib ber. Chiroyli qilib tonirovkalar qilingan. Mana do'stlar. Xo'p, qancha endi bo'ladigan? Kelishamiz. Kelishasizlar. Ikkinchi atrofida bitadi. Tepasida. Teparog'ida. Bermaganingiz bo'lmadimi? Yo'q. Birinchi bozor. Telefon raqamingiz? 90lik. 556. 30-33 raqamlariga telefon qila olasizlar. Kelishtirib, xudo xolasa beringlar. Variantga chiqmaydi-a? Xo'p. Do'stlar, 97 yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, Qo'qondan oq rangda TİKO'yimiz. Xo'p, yaxshi, xudo xolasa hozir chiroyli qilib ma'lumotlarni berish harakat qilaman. Balonlari yaxshi. Holati. Xo'p, ichlari ham yorilgan joyi ko'rinmadi. Kraskalari qanaqa bu to'g? Kraskalari yo'q. Ha, petnosi bor edi beda. Motorlari yaxshimi? Motor ham xadovoy yaxshi. Motor xadovoylari yaxshi. Akkumulyator yangi ekan. 97 yilda ishlab chiqarilgan do'stlar. Balonları ko'rsatdi. Karobka 4ta 5 talik. 5 talik karobka. Eshik holati lilolim chekhollar qilingan. Xo'p, mana ichlari 439 ming yurgan magnetofonlar bor. İçleri yaxshi holatda. Chekhollar qilingan. Arqa holatlari mana ko'rib turibsizlar. Zapaskalar turibdi. Choklari yaxshi, xudo xolasa. Ichlari ham sokalari zavodskiy turibdi, yorilgan joyi ko'rinmadi. Xo'p, mana arqadan ko'rinishlar.
Bunun narxi necha pul? 2200. 2200 kami bor. Kelishtirib berasizlar. Variantga chiqmaydimi? Yo'q. Faqat naqqa. Generalni beriladi. Beriladi. Bermaganinglar bo'ldimi? Ha. Qancha? 17. Qo'shilsa, savdo olsa ketadi. Telefon raqami bunga? 97lik. 047lik. 040. 040. 5326. 5326 raqamlariga telefon qila olasiz. Yana 90lik. 90lik. 231. 5326 raqamlariga telefon qila olasizlar. Yaxshi, xudo xolisa holat. Kelishtirib beriladi. Bozoringlar bersan. Xo'p. Do'stlar, mana bratchikamiz, obunachimiz ekan, Qo'qon mashina bozorida ko'rishib oldik, Ixtiyorjon a. Salomlar bormi? Musofirda yurganlarga salom aka, Rossiyada yurganlarga ishlariga omad aka. Like bosib qo'yinglar, yaxshi mashinalar olsin. Sağ bo'linglar. Xo'p, do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, Qo'qon mashina bozoridan 97-yilda ishlab chiqarilgan oq rangda tekoyimiz. Etta betta kraskasi bor deyishdi. Motor xadovoy, karobkalari yaxshi. Xo'p, to'rtta yangi balonlar qo'yilgan, ko'rib turibsizlar. 5 tali karobka mashinamiz. Hozir motorlarni ko'rsataman. Motorlar yaxshi, xudo xolasa deyishdi. 97-yilda ishlab chiqarilgan tirishchilikda mashina, devkor akkumulyator. Xo'p. Nu mashina yaxshi, xudo xolasa holati. Balonlar yangi. Xo'p, ichki salon qismiga keladigan bo'lsak, eshik holati linoleum poli chexollar qilingan. Karobka 5 talik, magnitofon bor. 620 ming yuribdi mashina. Xo'p. Ichlari. Stokalari ham yaxshi holatda, xudo xolasa. Kalitni ochiladi arqa. Qizilda? Bo'ldi, ko'rdim. Mashina güzel holatda. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qila olasizlar. Xudo xolasa kelishtirib berishadi. Xo'p, balonlar yangi. Arqadan ko'rinishlar, zapaskalari ham bor ekan mashina. Taylari ham yaxshi holatda. Zapaska holatlari. Xo'p, choklari. Aka, narxi necha pul? 2200. 2200 kami bor. Kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Generalni beriladi. Variantga? Ha, 1-2 agar nima bo'lsa. 1-1.5 ming puli borga qilib bera olasiz. Telefon raqamingiz? 90. 90lik. 308. 307. 1070 bermaganingiz qancha? Yo'q, na, bo'lgan. Hali endi birinchi bozor. Kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Bozoringizni bersin, telefon qilishadi. Xo'p, do'stlar, 96-yilda ishlab chiqarilgan oq rangda navbatdagi tikuvimiz, ko'rib turibsizlar, Qo'qondan, xudo xolasa. Xo'p, hujjatlari bexijolat, shu yerda Qo'qonda o'zida bitadi. Hujjatlari shu yerda bitadi, xudo xolasa, Qo'qonda bexijolat. Kraskalari qanaqa buni? Kraskalari bor. Kraskalari bor. Puli arzon. Puli necha pul? Puli 1.5. 1.5 ming kami bor. Xo'p, balon holatlari ko'rib turibsizlar. Motorlari, xadovoylari yaxshi. Xadovoylar bexijolat. Unit porti bir tana o'ralar. Bo'ldi aka, xudo xolasa. Bexijolat. Bexijolat. Qaraganimiz yo'q. Tirichilikdami bu? Ha, tirichilik u bexijolat narxi. Bo'ldi. Oladigan odam endi. Oladigan odam tekshirib, minib ko'rib olmoqda. Zarur odam sotgan, biz olganmiz, sotamiz. Bo'ldi, gap yo'q. Xo'p, linoleum poli chexollar qilingan karobka 5 talik. Karobka 5 talik. 5 talik karobka magnitofonlar bor. 383 ming yuribdi. Eski bo'lgan bilan meni ko'riladi bexijolat. Qadovlar. Bo'ldi, bo'ldi. Hujjatni natasib sonora. Gap yo'q aka. Xo'p, balonlari. Bagajini bir ko'rsataymi? Bagajini bir ko'rsatib beraymi? Bagaj, bagaj. Ha, bagaj. Beri var, degani o'zi tashlanadi.
Bagetlari ochiladi-da, ochib beraman. Yaxshi zapaslari bor. Narxi 1.5 kami bor. Bermaganingiz qancha? Yo, endi olib chiqdik. Birinchi bozor. Dog'olasa, yo'lida qilib kelishtirib beriladi. Generalni beriladi. Ha. Bo'ldi aka, telefon raqamingiz? Telefon raqamimiz hozir. O'zingizni ayting. Hoji bobomniki. Xo'p. 90-lik. 564. 564. 5518. 5518 raqamlariga telefon qilaverasizlar, kelishtirib dog'olasa beriladi mashina. Dehqonchilikda endi yo'q. Dehqonchilikda. Dehqonchilik. O'zi olganmiz dehqonchilikda, arzon olganmiz, arzon beramiz. Gap yo'q aka, variantga chiqmaydimi? Ja, variant kerasi. 1.5 kami bor aka. 1.5. Xo'p, do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, Qo'qon mashina bozoridan xudo xolasa chiroyli qilib bugun video qilib tayyorlaymiz. 98-yilda ishlab chiqarilgan bardavoy rangda tikki o'yimiz, ko'rib turibsizlar. Balonlari yaxshi holatda. Kraskalari qanaqa to'g'a? Tomdan pastda bor. Tomdan pasti asbijit bo'lganmi? Motorlari yaxshimi? Motorlari yaxshi deyshti, gazlari bor ekan mashinani. Bunda bo'ldi. Kimdir holati mana orta holatda. Yaxshi, 98-yilda ishlab chiqarilgan. Balonlari. Karobka nechtalik bunda? Karobka 4-talik. 4-talik karobka magnetofon bor. 525 ming yurgan. Poli chihollar qilinibdi. Kraskalari ichiga o'tgan, o'tmagan? O'tmagan. O'tmagan. Dehqonchilikmi, tirikchilik? Tirikchilik. Tirikchilikda. Mana arqa holatlari kanonkalar o'rnatilgan ekan, tepalar mana. Xatolovlar. Yaxshi. Bu temirmi tog'a, skoch? Bilmayman. Hujjat kerak bo'lmaydi bunga. Ha. Bo'lmaydi. Ko'tam skoch bo'lsa ham temir bo'lsa ham qizig'i yo'q. Hujjat bo'lmaydi. Propanga ruxsat xolosda, to'g'rimi? Chokilari. Yaxshi. Stokchilari yaxshi ekan. Narxi nechi pul tog'a? 1800 baho aytyapti, kamaytirib beraman. 1800 kami bor, kelishtirib berasiz shunday xolasa. Variantga chiqmaydimi? Variantni pulni holatda qarab kelishtiraman. 1000 puli borga 3 oygacha qilib berarsiz. Generalni beriladi. Telefon raqamingiz? 91-lik. 91-lik. 146. 146. 11-70. 11-70. Bermaganingiz qancha realniysi? 1400 ga bermadim. 1400 ga bermadingiz, qo'shilsa xudo xolasa ketadi. Bozoringiz bersin. Telefon qilib bog'lanasizlar do'stlar. 1400 ga berilmaydi, qo'shilsa xudo xolasa ketadi. Do'stlar, 97-yilda ishlab chiqarilgan mana tinig'idan xudo xolasa ko'ringlar. Yaxshi holat xudo xolasa. Kaputini yopmadik, hozir ochamizda. Holatini ko'rib turibsizlar. Balonlar yaxshi holatda xudo xolasa. Yuradi balonlari ham. Mana orqadan ko'rinishlari. Motor xadovoy karobkalari yaxshi xudo xolasak. O, go'zal motorlari ham. Chokilari ham joyida turibdi xudo xolasa. Akkumulyator yangi ekan aka. Gap yo'q. Karobka 5-talik, 4-talik. 5-talik karobka. Xo'p, eshiklari mana ichlari ideal xudo xolasa, chexollilolim polilar qilingan. Yaxshi holat xudo xolasa. 417 ming yurgan magnetofonlar bor, 5-talik karobka. Ichlarini mana ko'rdinglar. Kraskalari qancha? Kraskasi bor, et bitta. Kaltagi yo'q, ha? Suvlari butun. Etta-betta bor endi.
strashni joyi yo'q deyishdi. Oladigan odam tekshirib minib ko'rib olinaveradi behijolik. Xo'p, balon holatlari mana ichlari. Kapotini bir ko'rsatayapti qani. Hoppa. Qozonlari ham yaxshi ekan, choklari mana. Arqalari zavodskoy, radnoy turibdi, xudo xolasa. Narxi necha bir aka? Narxi 2000 so'raydi. 2000 kami bor. Ha, ozgina. Kelishtirib beriladi, xudo xolasa. Qiziquvchilar bo'lsa, bog'lanasizlar, kelishtirib beriladi. Variantga chiqmaydimi aka? Yo'q, yo'q. Faqat naqqa. Birinchi bozorni bermaganingiz bo'ldimi? Birinchi bozor. Birinchi bozor kelishtirib berasiz. Bir yarim da atrofida ketadimi yo teparog'ida? Yo teparog'ida. Teparog'ida. Telefon qilib bog'lanasizlar, generalni beriladi. Telefon raqamingiz? 91. 91lik. 324. 5514 raqamlariga telefon qila olasizlar. Yana borasizda? Mana. Xo'p, bunisi yili necha buni? 97 bu. 97-yil yili ishlab chiqarilgan. Tikka ekan mashina, ancha yil. Balonlari yangi, 4ta. 4ta balon yangi. Kraskalari? Kraskasi bor edi. 7ta beda kraskasi bor. Motor xadovoylari? Motor xadovoy yaxshi. Yaxshi, xudo xolasa. Motor xadovoylari yaxshi. Xo'p, mana. Yonboshlaridan ko'rinishlar. Motorlarni ko'rsataman. Hoppa. Motorlar remont bo'pti shekilli. 97-yil. Xo'p, radiatorlar ham yangi ekan. Akkumulyator yaxshi holatda. Xo'p, balonlari yangi do'stlar. Ichki salon qismiga keladigan bo'lsak, voy, eshik holati. Lilolum chexol bar bor. İçləri mənə patolog stokyaları aşıbkə bugən. Çayın tortmətdə artıb-artıb oylə oran. 726.000 yürgən mənətəfonla bor. Karobkə 5 dəlik. Yaxşı. Balonlar. Mana arqadan ko'rinishlar. Bo'ldi, ocha olaman. 2000 kam bo'lishi. Xo'p, mana arqa holatiga keladigan bo'lsak, ko'rib turibsizlar. Tiko. Choklari yaxshi, qozonlari ham. Diskasi yo'q ekan, zapaskasini. Zapaska bor-u, diskasi yo'q. Bunisi necha pul? 1800dan o'tib beriladi. 1800 o'tib beriladi. Variantga ham berilaveradi. Variantga necha pul beramiz oldindan? Teparoqda chiqadi. 1000 ning atrofida beramizmi? Beriladi, 1000 puli bo'ladigan bo'lsa, qolgan variant. Variantga 3 oy to'lovga kelishilgan holatda qilib beriladi. Generalni beriladi. Bermaganingiz bo'lmadimi bunisini? 15.5 ga. 15.5 ga berilmadi. Qo'shilib qolsa, xudo xolasa ketadi. Telefon raqami bunga? 324 55 14. 14. Nechilik? 91. 91lik. Telefon qilib olasizlar, mana shu yerda mana oq. I, baqlajonmida? Baqlajon svetda bor ekan. Kelishtirib, yaxshi holat xudo xolasa. Xo'p, aziz obunachilar, nechinchi yil bu aka? 97. 97-yil yilda ishlab chiqarilgan, ko'rib turibsizlar, 4 ta yangi balonlari. Xo'p, kraskalari? Kraskasi oldi qanadidan kapotda xolos. Oldi qanot kapotda, qolgan joyi radnoy. O'zi bilinib turibdi aka. Propan gazlari bor dokumentda. Propan gazlari bilan dokumentali 35 talik, 35 ta. Motorlari yaxshimi? Bikirmadi. Bo'ldi, oldidan ko'rsatmayapman, nomerini ko'rsatmang deyishdi ashinga. Mana yonboshidan ko'rsatayapman do'stlar. Yaxshi holatda 4 ta yangi balon, hadovoy karobka, motorlari ichiga o'tmagan ha kraskalar. Ichiga o'tmagan, xudo xolasa yaxshi. Xo'p, motorlari yaxshi deyishdi. 97-yilda ishlab chiqarilgan. Akkumulyator holati yaxshi. Akkumulyatorlar yangi.
Uslitirlar o'ziniki. Detallari. Polichig'ullar qilingan. Balonlar ko'rsatdik. Karobka 4 ta 5 ta? 5 ta. 5 tali luksidan. Bular o'rnatilibdi-da kinobga. Ishlaydi endi, xudo xolasa. Yilolim chig'ullar qilingan, ko'rib turibsizlar. Ichlari yaxshi holatda, xudo xolasa. Yurgani qancha bular? Yurgani 155 tuboy. 155. Xo'p, magnetofon bor, 5 tali karobka. İçleri yaxşı. Hatta nimasining ovoladi? Sapalon deb. Balon dokumentalni. Ha, dokumentalni propan 35 talik. Dokumentalni propan 35 talik mana. Propanga yuribdi-da endi hozir, aka. Propanga bitta Xo'p, narxini ayting buni aka birinchi. Narxi 1.5 mingdan tushib berilaveradi. 1.5 ming kami bor. Kelishtirib berasiz. Tirichilikmi, dehqonchilikmi? Dehqonchilik. Dehqonchilik. Narx pulga necha pulga berib olasiz? Berib olasiz. 1200-1300 ga berib olaveraman. 1200-1300 dollarga beriladi. Narx puli borga telefon qilib bog'lanasizlar. 90lik. 90lik. 532. 532. 93 93 48 48 raqamlarga telefon qila olasizlar. Dehqonchilikmi bu aka? Dehqonchilik. Bozoringizda ham yuraveradi. Variantga necha pul oldingdan? Hech bo'lmasa 1000 ni beradi-da variantga. Ha, 1000 ni bersa, qolganini Rossiya ketadi turda. Ha. Qolganini bizga to'laveradi. Mana shu nomerga telefon qilsangiz, biz nomeramiz. Bo'ldi aka. Xo'p, do'stlar, 99-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, Qo'qon mashina bozoridan. Xo'p, chiroyli qilib video qilib tayinlaymiz. Yaxshi holat, xudo xolasa, 4 ta yangi balonlari. Xo'p, motor hadovlari yaxshi deyishdi, xudo xolasa, yaxshi holati. Motorlarni ko'rsataman. Motorlar yaxshi, 99-yil. Kraskalari etta-betta bor deyishdi. Yaxshi, akkumulyator qovoqlari ham bunda ekan. Balonlari. 2000. Xo'p, eshik holati lilolim chexollar qilingan, karobka 5 talik. 5 talik karobka. Gap yo'q aka, magnetofonlar bor, 208 ming yurgan. Ko'rib oldingizmi aka? Gap yo'q. Shu bolaga tikorga 1000 dollar puli bor deb aytib qo'ying. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi aka. Har safar sorsam nimasi ko'rib o'taman. Xo'p, mana shu yerda o, asho to'rda tikorni ko'rmadingizmi? O, to'rdanmi? O, na, o, turgan. O, tepalikda turgani. Mana, mana. Ha, ha. Ko'rdingizmi mashinani? Aslini 1000 puli borga chiqadi 1 yilgacha dedi. 1000 dollarga bersa bo'laveradi. Naqqa 1200 dedimikin? 1200-1300 da atrofida. Pul zararlatdi. Bagajini bir ko'rsatib bek. Bir ko'ringlar shuni. Xo'p. Zapaskalari bor, yaxshi, xudo xolasa choklari. Kraskasi qancha edi, bu aka? 50%, 40%. Choklari yaxshi, xudo xolasa. Ichiga o'tmagan. 2000 kami bor. Kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Yaxshi holati. Generalni beriladi, ha? Berilib bo'ladi, men bo'ladi. Variantga chiqmaydimi? Yo'q, variantga chiqmaydi. Variantga chiqmaydi. Telefon raqamingiz? 90lik. 90lik? 629. 289. 84. Telefon qilib bog'lanasizlar. Bermaganingiz bo'lmadimi? Yo'q, albatta. Birinchi bozor. Birinchi bozor. Kelishtirib berasiz.